Meni asallarim, shakarlarim, shirinlarim. Sizlarga qarasam bo'lmaymi? Qayta Instagramga kirib, boshim og'rib, o'lim bo'lsa shunchalik yig'lamagan edim. Yig'laverib sevdim, o'ldim, qolib ketdim. Nimaga kelmading? Seni unutolmayman. Menga nima, a? Menga nima? Boshim og'rib yig'lab, ularga qo'shilib yig'lab, menga nima? Men sizni sevsam, sizga qarasam bo'lmaydimi? Ma pish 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 pish. Men sizni sevsam, nimaga men Instagramga qaradim? Endi dorini qayerdan topaman? Bir dona ham dorim yo'q. Ma kis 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 kis. Ma pish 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 pish. Ma kis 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 kis. Asallarim, meni kechiringlar. Endi boshimda og'rig'i qanday qoladi? Boshimda og'rig'i qanday qoladi? Boshimda og'rig'i qanday qoladi? Boshim og'rib ketdi Instagramni ko'raverib. Nimaga? Nimaga shunaqa? Nimaga? Men ko'rdim Instagramni ko'rguncha mishiqni ko'rsam bo'lmaydimi? Mana meni jonlarim.